Assalomu alaykum, Mototalks kanali obunachilari. Ancha bo'ldi video qo'ymadik. Sifati zo'r bo'lgan yangiliklarımizdan kelgan, ya'ni набор, instrument, shurupportlarni sifati zo'rlarini, narxlarini arzon narxlarda tushirib qo'yganmiz. Qani, boshladik. Sifati juda ham yaxshilaridan shurupportlarimiz kelgan. Ko'rishingiz mumkin, mana Eramax brendiga tegishli, bilasizlar, ko'p tugab ketadigan shurupportlarimizdan biri, ya'ni batareykasi 128 voltlik, ya'ni katta bo'ladi o'zi. 10 ta kapsulalik batareykalardan biri, sifati juda ham yaxshilardan chiqadi. Ikkita batareykasi bor, быстрый зарядчик lari bor, komplektda hamma narsasi chiqadi. Bu shurportimizni ko'rishingiz mumkin, ishlashlari juda ham мощный chiqadi. Komplektda ikkita 128 vattlik batareyka va bitta быстрый зарядчик chiqadi. Uni o'zim batareykasi 300 minggacha sotilyapti. Komplekt narxini 650 ming so'mga original bo'lgan, sifati zo'r bo'lgan shurportni olib ketishingiz mumkin. Arzonrog'ini so'raganlarga, mana bilasizlar, Bioti brendiga tegishli shurportni narxini 250 ming so'm qilib beramiz. Juda ham мощный chiqadi. Bu shurportni bilasiz, oldingi videolarimizda ham молоток lik bo'ladi. Mix ham qoqsangiz bo'ladi, suv ichiga ham ishlaydigan, sifati yaxshilardan biri bo'ladi. Yanada arzonrog'ini so'raganlar uchun mana 180 mingga ham olib kelib qo'yganmiz. Ya'ni Makita brendiga deyiladi. O'zi бесщёточный, bu ham mana orqasi молоток lik bo'ladi, mix ham qoqsangiz bo'ladi, suv ichiga ishlaydigan, narxi 180 ming so'm. Agar yo'q, menga yanada arzonrog'i kerak deganlar uchun mana 150 ming so'mga ikkita batareykasi bor, mana indikatorlik, ko'rishingiz mumkin, indikatorlik ikkita batareykasi bor shurportlarni bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Ishlashlari juda ham мощный bo'ladi. Ikkitalik насадка lari bor va komplektda полный набор lari ham qo'shib beriladi. 150 ming so'mga ikkita batareyka, o'zi bitta batareykasi 100 ming so'mgacha sotiladi. Sizlarga shu komplekt turishini 150 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin. Быстрый зарядчик i borini so'raganlarga mana narxini 450 ming so'm qilib beramiz. Shurportni Biotini мощный sidan so'raganlarga juda ham baquvvat shurportlardan biri bo'ladi. Narxi 450 ming so'm. Endi o'sha hammaga mashhur bo'lgan, sifati zo'r bo'lgan, ya'ni to'rttalik набор imiz ham kelgan. Nima набор deganlar uchun ko'rishingiz mumkin. Birinchi qatorida, ya'ni uchta batareykasi bor, пчёлка si bor, arrasi bor. Arrasi ham o'zi 150 talik, mana 125 talik emas. Пчёлка lari ham juda ham мощный bo'ladi. Пчёлка larni ham ishlatib ko'rsatib beramiz. Va зарядчик lari быстрый, ko'rib turishingiz mumkin. Mana ishlashlarini bitta e'tibor beramiz. Juda ham мощный ish beradigan variantlardan biri bo'ladi. Mana hozir qotiramiz. Chiqib ketmasligi uchun shurportimizni ishlashlariga bitta ahamiyat beramiz. Bu qulaylik taraflari, mana yoqdan пылесос ulaydigan o'zi joylari ham bor bo'ladi. Bu birinchi qatoridagi komplektda uchta batareyka, bitta пчёлка si bo'ladi birinchi qatorda. Endi ikkinchi qatorni ko'taramiz. Nima nimasi, nimalari yana qo'shib beriladi. Bemalol hammasini ko'rsatamiz, videoni oxirigacha ko'rsangiz, narxini ham tushuntirib o'tamiz. Ikkinchi qatorda ko'rib turganingizdek perforator, болгарка, shuruport bor. Shuruportlari ham 13 patronlik bo'ladi. Juda ham baquvvat, мощный sidan ishlab chiqarilgan. Ko'rib turishingiz mumkin. Juda ham baquvvat 13 patronlik мощный shuruportlardan biri bo'ladi. Ikkitalik скорость, uchta rejimi boridan bo'ladi. 13 patronlik baquvvat shuruportlardan biri. Bu perforator, болгарка, shu shuruporti va пчёлка si borini целый komplekt набор ini narxini 1 million 650 ming so'm qo'yamiz. Buni donalab olsangiz 4 million so'mgacha xarid qilishingiz mumkin. O'sha hammaga mashhur bo'lgan keyin Eramax brendiga tegishlisi ham bor. Bu набор imizda nimalar kiradi desangiz, original bo'lgan o'zini lazeri bor, 360 gradusga buriladi. Ikkita batareyka va komplektda pastki qatorni ochsak, mana pastki qatorini ochsak, pastki qatorida komplektda qarang. Perforatori bo'ladi, болгарка si bo'ladi, shurporti bo'ladi, o'zini fonari bo'ladi. Juda ham sifati yaxshi chiqadi. Perforatorlarni bitta ishlatib ko'rsatib beramiz. Juda ham мощный chiqadigan apparatlarimizdan biri bo'ladi. Maza qilib ishlatsangiz bo'ladi. Buni garantiyalari bor. Narxi bor yo'g'i 1 million 550 ming so'm qilib beramiz. Kimga shunaqangi sifati zo'r bo'lgan instrument набор larimiz kerak bo'lsa, bemalol bog'lansangiz bo'ladi. Eng yangiliklardan birini aytaman. Agar bizga anaqa пчёлка ni o'zini alohida olaman desalar bor. Narxi 950 ming so'm yo ko'pchilik so'rashi mumkin. Болгарка ngiz bormi deb alohida болгарка so'rayotganda mijozlarimiz, alohida болгарка miz ham kelgan. Narxi bor yo'g'i 750 ming so'm chiqadi. Batareykasi mana 10 ta kapsulalik batareyka bo'ladi. Ya'ni anig'i yozilgan 21 voltlik, 4 amperajli, ya'ni 10 ta kapsulalik batareyka. Narxi 750 ming so'm. Komplektda nimasi chiqadi? O'zini mana ochkilari chiqadi. Болгарка toshi chiqadi, o'zini mana перчатка lari ham chiqadi, kitoblari ham chiqadi, hammasi komplektda chiqadi. Narxi bor yo'g'i 750 000 so'm. Mana bunaqa dubl mix uradigan pistoletlarimizdan kelgan, narxini juda ham bomba narxda tushirganmiz. 200 000 sotilayotgan dubl pistoletlarni 100 000 so'm qilib qo'yganmiz. 100 000 so'mga sifati zo'r bo'lgan mana bunaqa кейс da, набор da yaxshisini xarid qilib olib kelishingiz mumkin. Undan tashqari mana bunaqa lazer уровень larimiz kelgan. Bu lazerni уровень larni bilasizlar, ko'pincha joylardan 400 000, 450 000ga xarid qilardilaringiz. Pultlari, komplekti, hamma narsasi bor, ko'rib turishingiz mumkin ishlashlari va zaryad foizlarini ham ko'rsatadi. Buni narxiga keladigan bo'lsak, narxini bor yo'g'i 350 000 so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Полный komplekt набор lari bilan birga bo'ladi. Narxi bor yo'g'i 350 000 so'm, juda ham arzon narxda. Bilasizlar, Mototolsdan sifati zo'r bo'lgan instrument набор larimizni xarid qilishingiz mumkin. Undan tashqari siz xohlagan instrument набор larimizni do'kondan xarid qilishingiz mumkin bemalol. Manzilimizni videoni oxirigacha ko'rsangiz, manzillarimizni va telefon raqamlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Manzilimizni so'raganlarga, Toshkent shahrida, ya'ni Do'mrobod bozori, Sobir Rahimov metrodan chiqqanda Do'mrobod bozori bor, to'rt этажка lik. Shuni qarama qarshi tarafida mana Toshkent Zenner deb yozgan Mototols do'konimiz. Telefon raqamlarimiz 99lik 576 37 37 va 95lik 816 94 94. O'zbekiston bo'yicha доставка xizmatlarimiz ham bor.